Mülket ama. Mülket kim ki o? Bola, bola. Ben sizce hayatımdaki bir iki tamamı ola hak etmek istedim. Megadur ailemdeki yaşaş hayatım umma yok mu yaptı? Doğru, ayolum. Bilemen yaş, lakin ko'p narsaga ulgurmaydi. Ayol kişi qilish kerak bo'lgan narsalarni qila olmaydi. Ovqatlarni ham yaxshi qilmaydi. Kirlarni vaqti tugab qo'yishni bilmaydi. To'g'ri o'qiydi, lekin baribir ayollik vazifasi birinchi o'rinda deb bilaman. Ha, turmush qurganingizga qancha bo'ldi? 4 oy, 4 yarim oy bo'lib qoldi. Ha, uylanmaganingizda bo'lajak turmush o'rtog'ingiz o'qishini bilarmidingiz? Bilardim. O'qishini bilib turib uylangansiz, lekin hozir undan bir necha yil turmushda yashagan, bir necha yildan beri ro'zg'or qilayotgan ayolning ayolga bo'ladigan talablarni qo'yapsiz yosh qiz oldiga. Lekin baribir qiz bola uyda ko'p narsalarni o'rganishi kerak. Ota-onasi o'rgatish kerak edi. U o'qigani bilan baribir hayotdagi ko'p narsani bilishi kerak edi, uydagi ishlarni bilishi kerak edi. Kelaman sizga bo'lmasa boshqacha savol beraman. Mana shu uy ro'zg'or ishlarini yengillashtiradigan hozirgi 21 asrda yashayapmiz. Qo'lda kir yuvish shart emas. Qo'lda idish tovoq yuvish shart emas. Mana shu yengillashtiruvchi vositalarni olib berganmisiz? Kir mashina, idish yuvadigan mashina, pilosos. Mani onamlar ham unaqa narsalar ishlatmaganlar, lekin hamma ishga ulgurganlar. Ha, siz oyizlar turmushga chiqqan paytlarda o'qiyotgan bo'lganmilar? Yo'q. Demak, oyizlarga va turmush o'rtog'ingizga qo'yiladigan talablar bir xil bo'lishi kerak emas va u oyizlar bu umuman boshqa qiz, bu oyizlarning hattoki qizlari ham emas, ya'ni oyizlarga o'xshashga majbur emas bu qiz, chunki siz bu qizni boshqa oiladan olgansiz. Boshqacha turmush tarzida, boshqacha sharoitda katta bo'lgan qiz bu. To'g'ri, lekin men shundoq ham o'zi ishxonada ish bilan bo'lib juda asabiylashaman, xodimlar bilan tortishaman, hujjatlar vaqtida tayyor bo'lmaydi. Uni ustiga uyga kelganimda ovqat vaqtida tayyor bo'lmaydi, kirlarni yuvmagan bo'ladi. Ertalab turg'izish esidan chiqib qoladi yoki o'zi uxlab qoladi. Etilgan vazifalarning hammasini esidan chiqarib qo'yadi. Hamma narsaning ham chegarasi bor. Men shuncha vaqt sabr qildim. To'g'ri sabr qilib kelish ham o'zi bo'lmaydi. Chidolmayman bu ayolga to'g'risi. 4 oyi, ya'ni ko'p deb hisoblayapsiz. 4 oy bu juda ham kam muddat. Hattoki bitta daraxtni ko'chirib boshqa joyga o'tkazsangiz, uni yaxshi unib, hosil beradigan darajaga borishiga bir necha yil ketadi. 3 yil. Biznes boshlasangiz ham, u biznesdan daromad kelishigacha noldan boshlab boshlaydigan bo'lsangiz, 3 yil vaqt ketadi. Kamida 3 yil vaqt ketadi. To siz istagan daromad kelguncha. Qarang, hozir men sizni turmush o'rtog'ingizga bo'lgan e'tirozlaringizni eshitib chiqdim, lekin ularni hammasini optimallashtirish va tartibga solish yo'llari bor. Avvalambor yordamchi vositalar olib bering turmush o'rtog'ingizga. U oyizlarni davrlari boshqa edi, buvilarimizdan davrlari boshqa edi, buvilarimiz daraga ham chiqib ishlashgan, eri ham eplashgan va hokazo davrlar boshqa edi. Lekin biz hozir 21 asrda yashayapmiz. Ya'ni yordam beruvchi vositalarni olib bering turmush o'rtog'ingizga. Ikkinchidan, esidan chiqib qolayotgan bo'lsa, hozir hammamizning qo'limizda aqlli telefon bor. Kalendar degan narsa bor ichida, ro'yxat tuzib, eslatmasini yoqib bering. Ya'ni har soatda qiladigan ishini eslatib turadi. Oila munosabatlar ikki tomondan quriladi va asosiy mas'uliyat erkak kishiga tushadi. Siz kimadir yosh qizini olgansiz, kimadir erkak qiziga uylangansiz, uydan olib chiqib ketgansiz va bilishimcha alohida yashaysizlar. Ya'ni unga o'rgatib turadigan, unga hay-haylab turadigan boshida qaynanasi ham yo'q, to'g'rimi? Alohida yashaysizlar. To'g'ri, mana kecha ham muammo bo'lib urushib qoldik. Obbo, Jamila tur, ishga kech qolyapman. Turdim-da men senga.
Hazır. Kekeş kola mı? Bana iş formalarım kanı. Dazmola, Setka'yı sop koy gendim. Ben senge vakli rotul kızgın digen midim? Çoğu koymadınız mı gazge? Belki non iş teyzeyim tayarlı berer bana. Yok, hazırlaştım. Okur gibi etle hazırların kopayıp gitmedi mi? Uzağın çeden beri işe keç kalıp mı? Ertara otursayım olasam mı? Vakti de turkız işi bilmiysen. Anam akıllı, çarçap kovma. Geçe okuştan keç geldim. Ocağını kırlarını yudum. Vahşi ulgırmayam işlemi ge. İki tuğuyu harap koyvam mı? O, ne mi? Mana oyun işleri sanki ağırlığı kovattı mı? Yo, ne kadar genim yok o begizete ki. Şunge apke vassan. Piçem ona kamaz. Yaxshiyam bitta o'qishga borib kelib uyda o'tirasan. Onam uylarda yer chopmayapsan-ku. Bo'pti, keling choy ichaylik. Choyingni o'zing ich, tushundingmi? Har kuni 9 gacha uxlaganing uxlagan. Kecha ko'rdingiz-ku, kech keldim. Bo'ldi, yig'ishtir bahonalaringni. Ishingni qilsang, vaqtida qilib qo'ying. Bo'lmasam o'qishingni yig'ishtirgin, tushundingmi? Hayot qalay bo'lyapti endi, kuyov bola? Chidasa bo'ladi. Ha. Asal oyi tugab, g'alaba oyi boshlandi degan. Mana shunday vaqtda xotinni ishga o'rgatib olish kerak. Meni birinchi xotinim rosa befarosat edi. Ishni ham qilmasdi. Avukat kılmazdı, köp okulardı. Uylarını ham süpürsüdür kılmazdı. Hamma joy ağdar, dondar, tuzu bir atardır. İşxonası gem avukat alıp giderdi. Köp okulardı. İşten gelip okulagen okulagen yedi. Hazır. Mazza. Uylar toza. Ovqatlar joy-joyida. Shu paytda ham bezovta qilaverishadi. Men senga aytsam, lekin birinchi xotinimni oilaga zo'r edi. Bankda ishlardi. İkinci xotinim esa uyda. Onu endi ishga qo'yishim kerak. Bolalar ham katta bo'lib qolishdi. Bir o'zimga qiyin bo'lyapti. Oshdan olsa olmasin. Qolibmi? Shunga aytaman. Xotin ro'zg'orni ham, ishni ham, oilani ham, bolani ham eplash kerak. Eri xotin qo'sh ho'kiz degan maqolni eshitganmisan? Ro'zg'orni er va xotin birgalashib tortish kerak. Erni er qiladigan ham, qaro yer qiladigan ham xotin deb bejizga aytishmagan. To'g'ri. Sen ukam hali yoshsan. Shuning uchun xotinni jilovini hozirdan qattiq ushlash kerak. Xo'p aka. Tushundim. Endi ishdan gaplashaylik. Haligi kecha boshliq aytgan ishni nima qilamiz? Tushlik paytida shu ishingni tiqishtirmagin. Men senga aytsam,
yanımızdagi bo'limda ketib olgan bir beva bor ekan. Rosa chiroyli juvon. Ko'zim bilan o'rab yuribman. Xohlasang, senga ham dugonasini ilintirib beraman. Qo'ymaysiz, aka, qo'ymaysiz. Anchadan beri o'tirmadik. Kechga ishdan keyin bir otamlashaylik. O'zi sen bola to'ying ham aytganing yo'q. Endi aka, to'yin payti sizni tanimasdim. O'tirish bo'lsa qochib ketmaydi. Mayli, bugun meni hisobimdan o'tiramiz. Erkak. Qani ochdan ol, ochdan ol. Xullas, men sizga aytmoqchi bo'lganim ayolim bilan ajrashmoqchiman. Ajrashishdan osoni yo'q, oranglarda farzand bo'lmasa sudga murojaat qilish hojati yo'q, zaksga borib ajrashishingiz mumkin, bundan osoni yo'q. Keyinchi? Keyin yana uylanasizmi? Bilmadim, nimagadir 4 oydan beri farzanddan darak yo'q. Tezroq ota bo'lgim keladi men ham. Ayolim ham ishni o'z vaqtida qilishini xohlayman. Ayolingiz keling birinchi masaladan boshlaymiz. Ota bo'lishni istayman. Bu sizni, meni yoki ayolingizni qo'lidagi narsa emas. Xudo qachon bersa, qachon taqdir bo'lsa, o'shanda bo'ladigan narsa. Ya'ni bizning mentalitetda o'zbekchilikda, umuman O'rta Osiyo mamlakatlarida nimagadir to'y bo'lgandan keyin 9 oydan keyin farzand tug'ilishi kerak. Va bu stereotip fikrlash. Bu narsani ustida juda ham ko'p tortishuvlar, keyin munozaralar chiqib ketadi. Siz bu stereotip fikrdan qutulishingiz kerak, chunki Xudo qachon bersa, o'shanda. Farzandni erta kech bo'lmaydi. Ikkinchi masala, hamma ishlarni o'z vaqtida qilishni xohlayman, bilasiz. Siz o'rgating unga, balkim unda time management, ya'ni vaqtni to'g'ri taqsimlash degan narsadan xabari yo'qdir, chunki u yosh qiz. Uyda xohlagancha yashagan. Xohlagan paytda uyg'onib, xohlagan paytda ishini qilib, xohlagan paytda uxlab, xohlagan paytda darsini qilib, boshqacha turmush tarziga ko'nikkan. Siz oilangizga kelgandan keyin u sizga moslashishni xohlayapsiz, lekin unga yordam beryapsizmi? Ya'ni uydagi tartib faqatgina gaplanmas, ko'rsatib tushuntirib berdingizmi? Menimcha buni erkak kishi qilishi kerak deb hisoblamayman. Bu ham stereotip fikrlash. Oila ikki kishidan iborat, er va xotin. Oilada mana bu ish seniki, mana bu ish meniki degan narsalar bo'lmaydi. U yosh navni xolku uni o'zingiz xohlagandek qilish sizning qo'lingizda, u sizni xohlayotganingizni qattan biladi. Hech bo'lmasa ayol kishi eri uchun shirin ovqat qilib qo'yishi kerak-ku. U hatto ovqat qilishni ham bilmaydi. O'sha oddiy misol ovqatni qanaqa qilishni ham, shuni bir internetga kirib tayyorlasa ham bo'ladi-yu, YouTube'dan yoki boshqa narsadan. O'sha narsani ham ko'rib o'rganishni xohlamaydi. Bilmayman nimaga hech narsani qilolmayotgandek tuyuladi menga, ulgurmayotgandek tuyuladi. Borgan sari bu meni asabimni buzadi. Men bilmadim. Asablarim tamam bo'ldi. Tushundingmi, ukam? Tushundim, aka, tushundim. Endi ol. Mana bundan bitta otaylik. Bo'ldi, aka. Menga yetadi. Oh. Erkakmisan o'zi? Ha? Erkak bo'lsang ol. Oldik. Mana bu boshqa gap. Erkaklik g'ururini yo'qotmaslik uchun aytamiz. O'zi ayol kishi ro'zg'or uchun yaralgan. Ayol kishining ishi uyda o'tirib, kosa tovoqqa, ro'zg'orga qarash, supur sidirga yarash. Lekin ayol kishini ham ishlatish kerak ekan. To'g'ri. Lekin ayol kishini
biz pul bilan ta'minlab qo'yishimiz kerak. To'g'ri. Lekin zamonga qarab qonun qoidalar ham o'zgaradi. Nima? Pul topish bizga osonmi? Pul topish oson emas. To'g'ri. Lekin ayol kishi uyni ham, ishni ham eplash kerak, aka. Bo'lmasa xotin quli bo'lib o'tib ketasan, aka. Shuning uchun xotin kishini gax desa qo'lingga qo'nadigan qilib olishing kerak. Tushundingmi? Ya unchalik emas, dor. Ey ukam. Shunchalikda. Mana. Meni xotinim shunaqa. Xotin kishini urib tursang, chaqqongina ishlab qoladi. Tarbiyani bugundan boshlash kerak ukam. Tushundingmi? Xotin kishini savalab turish kerak. Hech bo'lmasa, har payshanba kunida. Ana. Oxirigacha. Olasanmi? Erkak, ol ukam. Hozir. Assalomu alaykum, xush keldingizmi? Kiring. Nima? Karmisan? 2 soatdan beri ishing taqilataman. Ovqat qilib uxlab qolman, sal mazam yo'roq edi. Kasal. Menga qara. Sen normalni ayolga o'xshab, uylarni tozalab, ovqatni vaqtida qilib qo'yishni bilasanmi? Ulgurmayapman. Bugun o'qishdan kech keldim. Agar uchrashuvga chiqqanda hammasini aytganman-u sizga tushuntirganman. Men miyingni ishlatsang bo'ladi-yu. Internet, YouTube degan narsalar bor. Ko'rib o'rgansang bo'ladi-yu. O'zi senga ota-onang tarbiya bermagan. Uyni aralashtirmang, iltimos. Onaylar. Ne so'kasiz? Har doim shunaqa qilasiz. Men yaxshi ko'rmagan o'zini endi uylandingiz menga. Sani mamma basharingni ko'rib, normallik qissan deb o'ylagandim. Bunaqaligini bilganimda umuman uylanmasdim. Ketaman uyga. Meni ketaman deb qo'rqitmang, tushundingmi? Hech qachon menga yordam bermagansiz. Nima qilib ulgurmayapman? Unda oyjonikiga ketaylik. Kechgacha o'qishda edim, uyga kelib ishlarni qildim, oyjonni kirlarini yudim. Ulgurmayapman hech qaysiga. Yig'ishtir o'qishingni. Yig'ishtirmayman, o'qiyman. O'z va'da bergansiz. O'chir ovozingni. Hamma ishni qilib qo'yishga majbursan, tushundingmi? Nega unaqa berahmsiz? Sam qachon bir boshqa erkaklarga o'xshab ayolingizga yordam berasiz? Erkakmisiz o'zi? Jamila,
Jamila. Jamila. Yo, Jamila. Ketaman. Men ketkim kelyapti. Bo'ldi, bo'ldi. Begzod, mana bu gulga bitta qarang, bu gul qayerdan kelgan? Bilmadim, qaysidir davlatdan olib kelishgandir. Ya'ni ko'rib turganingizdek, O'zbekistonda o'sadigan gul emas. Boshqa bir muhitdan, boshqa bir davlatdan, boshqa bir iqlimdan keltirilgan, to'g'rimi? To bu O'zbekistonni havosiga, suvga, tuprog'iga o'rganib, o'zidan barg chiqarib, mana shu barglar mana shu bo'yga yetguncha qancha vaqt ketgan bo'lishi mumkin? Bir yilcha ketgandir. Bir yil va undan ham ko'proq ketgan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Lekin bu o'rganmasa, barg chiqazmasa qurib yo'q bo'lib ketishi ham mumkin, to'g'rimi? Agar qurib qolganda edi, barg chiqarmaganda edi, bu iqlimga o'rganmaganda edi, axlatga ketardi, to'g'rimi? Lekin bunga muhlat kerak bo'lgan. Ana shu suvlarga, shu havolarga, shu tuproqlarga o'rganish uchun, chunki bu boshqa davlatda kelgan va O'zbekistonda hech qachon bo'lmagan gul. Xuddi shunaqa sizning turmush o'rtog'ingiz ham hozir umuman boshqa koinotdan, boshqa mamlakatdan, boshqa iqlimdan kelib sizning uyingizga kelib tushdi va 4 oyginani ichida sizdan shuncha e'tiroz. Xo'p, agar siz aytgan narsalarni qilsam, unga yordam bersam, kamroq ursam, baqirsam, shunda qancha vaqtda mani hayotim o'zini iziga tushadi? Hech qaysi muddatda urishib baqirsiz, iziga tushmaydi, yomon bo'lsa bo'ladiki, oxiri bir kun u ham sizga baqiradi. Bu ham sizga jahl qilishni boshlaydi va sizlarni oraylaydi. Yaratuvchi emas, qo'poruvchilik, buzg'unchilik munosabatlari boshlanadi. Ya'ni oilalar parokanda bo'ladi, baqirish va urush bilan hech narsaga erisha olmaysiz. Shu ovqat masalasiga qaytadigan bo'lsak, siz o'zingiz yaxshi ko'rgan ovqatni o'zingiz qila olasizmi? Ya'ni o'zingiz pishirish bilasizmi o'sha ovqatni? Qila olaman. Bir safar uyda bo'lganingizda, dam olish kuni bo'lganida birgalikda ko'rsatib, birgalikda bajarib berib o'rgata olasizmi? Ha, o'rgata olaman. Ya'ni bunga qanchalik sabringiz yetadi? Agar vaqtim yetsa, sabrim yetadi. Agar ish bilan bo'lib qolsam, yetmasligi mumkin. Bilasizmi? Qariganimizda yoshimiz bir joyga borganda bizning yonimizda ishimiz bo'lmaydi, bizning yonimizda oilamiz bo'ladi. Bolalar, farzandlar katta qilamiz o'z yo'liga, ota-onalarimiz o'tib ketadi. Do'stu birodarlar hammasi o'zi to'rt tomonga tarqalib ketadi, qarindosh urug'lar. Yoshlikda do'stman deb yurganlar. Siz mana shu turmush o'rtog'ingiz bilan qo'shaqari birma-bir shu turmush o'rtog'ingiz bilan qolasiz. Hozir unga vaqt, e'tibor, sabr bilan yondashmasangiz, ertaga sizlar qo'shaqarimisizlar. Siz yolg'izlikda qarishga mahkum bo'lasiz. Yoningizda bo'ladi, lekin siz bilan birga bo'lmaydi. Shundim. Men harakat qilib ko'raman. Yordam berishga kerak bo'lsa, unga yordamchi vositalar ham olib beraman. Lekin agar shunda ham o'zgarmasa, ajrashaman. Qaror sizniki. Lekin baribir oilani saqlab qolishga harakat qilishingiz kerak. Xo'p. Rahmat.
Opa, tuzumsuz, yaxşı mısınız? Bugün sizge yaxşı haber bulan, yaxşı keyfiyette kevim mi? Siz etken tavsiyelerini, hamasını kılıçke hareket kevim mi? Onge kereli bu genarsalarını o berdim. Her gün yanıda mı? Okşinim, uyuşlarınim, eplab durptu. Oyum aldı ki göçti. Kovlu da hamma işlege ulgur attı. Rahmat sizge kattaka. Esizde bu suşende, ayolumla uçup kaldı. Mazası bulmadı digendim. Ayolum hamile doğru eken. Tabirikliyim ha? Jüdayım kursam mı? Köylü hamilesi var eken.